Assalamu alaykum kasbdoshlar. Biz bugun alt ekstremitay suyaklarining ichidagi paqalchoq va yan paqalchoq so'ngi bilan tanishib chiqamiz. Paqalchoq so'ngini tibia, yan paqalchoq so'ngini fibula deb ataymiz. Mayli tibia va yoki fibula bo'lsin, har ikkisining 2 dona uchi, 1 dona gavdasi, 3 dona girviki va 3 dona yuzi bor. Bularni ayrim-ayrim ko'rib chiqamiz. Unaqa bo'lsa hozir diqqatinglar tibiyada bo'lsin. Ko'ryotganinglar tibianing femur bilan bo'g'im hosil qilgan yuzi. Bu yuzini biz facies articularis superior deb ataymiz. Superiosi bo'lgan keyin cho'qim inferiosi bor. Birozdan keyin u yana so'zlaymiz. Qaraydigan bo'lsanglar, mana medialga to'g'ri kelgan, mayishlarni bo'yalgan, ya'ni condylus medialis deb ataymiz. Lateralga to'g'ri kelgan, ya'ni fibula tarafga to'g'ri kelgani condylus lateralis deb ataymiz. Mana rasm qarsanglarmi condylus medialis, condylus lateralis. Ana condyluslarninki o'ttir tarafda ustiga chiqib qolgan tugunchaklar bor. Condylus medialistikini tuberculum intercondylare mediale deb ataymiz. Condylus lateralistikini tuberculum intercondylare laterale deb ataymiz. Mana shu tuberculumlar bor bo'lgan ma'arliqning hammasini qo'shib eminentia intercondylaris deb ataymiz. Mana ishlarni ko'rsatilgan joy shu. Mana shu eminentia intercondylaris bo'lgini Aria intercondylaris anterior ve aria intercondylaris posterior deb ikkiga bo'ladi. Endi bu yerda anterior ve posterior degan gap chiqdi. Undaq biz tibia so'nkininki oldi yoki keyin ekanligini qanday farq etamiz desak, mana bu yerda tuberostas tibia deb bir tuzilish bor. Hurrak. Tuberostas tibianinki bor bo'lgan tarafi har zaman anterior bo'ldi. Endi yana bir uchini ko'raylik. Ama birinchi şekil qarsanglar, ast tarafda uchida uzurab tushib turgan bir tuzilish bor. Bu tuzilishning ismi malleolus medialis. Mana shu malleolus medialisninki bo'g'im hosil qilgan yuzining ismi ikkinchi shakl shu facies articularis malleolus medialis. Ondan keyin biz bayanqi uchidagi bütün tuzilishlarni birlashtirib facies articularis superior deb o'rgangandik. Mana astidagi uchidagi bo'g'im hosil qilgan yuzini facies articularis inferior deb ataymiz. Malleolus medialisninki matarpidirek 4-shakl qarsanglar bir eriqchi bor. Bu eriqchini sulcus malleolaris deb ataymiz. Ondan keyin yan tarafida 5-shaklga qarsanglar fibula keladi. Ya'ni yan paqalchoq so'ngimiz keldi. Yan paqalchoq so'ngimiz bilan birlashadigan bu ya'ni insula fibularis deb ataymiz. Birozdan keyin fibula so'ngini so'zlab bo'lgan vaqtimizda undan keyin bu haqida yana to'xtalamiz. Endi biz birlikda tibianinki yuzi va qirlarini ko'rib chiqaylik. Mana alt tarafga joylashgan ko'k rangdagi qirni biz margo anterior deb ataymiz. Bu margo anterior tibianing yuzini facies medialis yeşil rangda bo'yalgan va rasmdagi yeşil rangda bo'yalgan facies lateralis deb ikki yuzini ayirib turadi. Medialga joylashganlik uchun medial yuz, lateralga joylashganlik uchun lateral yuz. Qizil rangdagi qir bo'lsa margo medialis. Ama şekil qarsanglar ko'k rangdagi margo anteriorning lateralga joylashgan yuzini nima deb atagandik? Facies lateralis deb atagandik. Endi seriq rangdagi qirni margo interosseus deb ataymiz. Interosseus degan gap ikki so'ngak orasi degan gap. Ya'ni ikki so'ngak orasidagi qir. Rasm qarsanglar butunlay oq taraf facies posterior. Demak fibianing margo anterior, margo medialis, margo interosseus deb 3 tane qiri bor. Facies medialis, facies lateralis ve facies posterior deb 3 tane yüzü bor. Tibiada ba'zi tuzilishlar bor. Faqat oq yuzi yoki yan yuzdan ko'gili bo'lgan, alt yuzdan ko'gili bo'lmaydigan. Nasmiye qarsanglar, mana bu yerda fibula, yan paqalchoq so'ngak bilan bo'g'im hosil qilgan bir yuz bor. Bu yüzünü biz facies articularis fibularis deb ataymiz. Faqat oq yuzidan yoki bo'lmasa yan yuzidan ko'gili bo'ladi. Undan keyin mana bu yerda kichik bir to'shik bor. Bu to'shikning ismi foramen nutricium, ozuqlanish to'shigi. Bu nurg'un so'ngaklarda bor amaliyotda. Ba'zi tomirlarimiz mushaga kirib turib, so'ngakni ozuqlantiradi. Lekin mana bu yerga qarsanglar, keyin yuzda bir tal siziq bor. Bu siziqni biz linea musculi soli deb ataymiz. Ismdan chiqib turayotgandek soli muskulininki joylashadigan yeri. Mana rasmda yeşil rangda texim aniq ko'rsatilgan. Ondan keyin astidagi uchidagi tuzilishlarni deb o'tib ketgan. Shunda men bir yig'inchoqlashtirib aytaylik. Fibula bilan tushadigan yer nimati insula fibularis deydi. Ondan keyin shu astidagi bo'g'im hosil qilgan yuzning hammasini facies articularis inferior deydi. Ondan keyin miyada chiqib turgan ho'shqimizni hosil qilgan malleolus medialis bor.
Bunun boğum asıl qılğan yerini facies articularis malleoli medialis deb ataymiz. Bundan keyin miyada bir oyuq batı, eriqçi batı. Bunu sulcus malleolaris deb ataydıq. Tibia sönkününki aldı tərəfini qana fərqləndirdik deyəndə tuberostas tibiaga asasən fərqləndirdik. Condylus medialis batı, condylus lateralis batı. Əmdi keləyli fibulağa. Fibula yan paqalcaq sonki lateralga joylashgan. Mana yeshirandi ko'gnola kaput fibula. Ya'ni fibulaning beshi. Bunun shu bosh tarafda ustiga chiqib turgan bir uchi bor. Buni biz apex capitis fibula deb ataymiz. Bu rasm tas aniq ko'rinmay qoldi, lekin keyingi rasmlarda ko'ramiz. Undan keyin ma yeshirandikisi bo'lsa collum fibula, ya'ni bo'yni. Əmdi fibulaning past tarafdagi uchiga qaraydigan bo'lsak, yana o'xshash miyada ho'shqimizni tutadigan malleus lateralis bor. Fibula nimbake malleus lateralis bor. Tibia nimbati malleus medialis bor. Chunki tibia medialga joylashgan, fibula lateralga joylashgan. Undan keyin mana shu malleus lateralisda bo'g'im hosil qiladigan yuz bor. Bu yuzning ismi facies articularis malleoli lateralis. Undan keyin mana 3-numara ko'rganinglardek bu yerda bir o'yman bor. Buning ismi fossa malleoli lateralis. Bu yerda yana bir eriqchiq bor. 4-numada ko'rganlar. Bunun ismi sulcus malleolaris. Bunda biz qaraydigan misallar, mana ko'k rangdagi girvakning ismi margo anterior oldiga joylashgan. Margo anterior yana o'xshash tibiadan ayirgandi. Facies medialis mayishlarandagi, unki ma rasmdagi ishlarandagi facies lateralis deb ikki yuzni ayirib turdi. Ko'k rangdagisi margo anterior, yeşil yüz bolsa facies medialis, medialga joylashgan bo'lganligi uchun, unkin qizil rangdagisi bo'lsa margo interosseus, so'ngaklar orasi girvak. Xuddi tibiada mana miyadagi girvakni margo interosseus deb ataydik. So'ngakning o'rtasidagi girvak bo'lganligi uchun. Endi ma rasmga qarasak, ko'k rangdagisi margo anterior deb bo'lgandik. Yeşil rangdagi yuz bo'lsa facies lateralis. Seriq rangdagi girvak bo'lsa margo posterior. Tibia bilan fibulaning birdan-bir farqlandigini mana shu girvakdagi ism shu. Margo posterior yo'q tibiada. Undan keyin mana bu keyin tarafdagi yuzning ismi bo'lsa facies posterior. Demak, fibulada margo anterior, margo interosseus va margo posterior deb 3 dona girvak bor. Facies medialis, facies lateralis va facies posterior deb 3 dona yuz bor. Bayamqı rəsmdə apex capitis fibula yaxşı görünən, mana uçi manalnaydı yaxşı görünən. Ondan keyin caput fibula, collum fibula batı, malleolus lateralis, sulcus malleolaris və fossa malleoli lateralis. Həmiz bir yerdən aid aniq görünən. Əmdi ma bu üstüdəki rəsmə qaraydigan bolsaq, mana ma bu fibula, ma bolsa tibia. İkisinin asıdaki uçunun görünüşü. Tibiadaki mana şu boğum asıl qılğan yüzünün ismi nimdi? Facies articularis inferiordi. Tibiada malleolus medialis bor, fibulada malleolus lateralis bor. Tibiadagi malleolus medialisning bo'g'im hosil qilgan yuzi facies articularis malleoli medialis. Fibuladagi malleolus lateralisning bo'g'im hosil qilgan yuzi facies articularis malleoli lateralis. Söyümlü kasbdoshlar, agar videoni biyaga ko'rgan bo'lsanglar, bizni qo'llab xo'p belgisi besishni unutib qolmanglar. Eng oxirida foydalanishinglar uchun Xitoycha va Uyg'urcha selishtirumliq rasm qo'yildi. Bugungi darsimiz mishada oxirlashdi. Darsning manfaatli bo'lishini tilayman.